Hozirgi ayni dolzarb muammo mavzulardan birlari dar haqiqat mana bütün dünyada tashvishga solayotgan kasallik mana koronavirus deb qo'yadi. Albatta men afsuslarki bu kasallik bizni yurtimizga ham andakkina bir rahna solib kirib keldi. Bundan xalqimiz sarosimaga ham tushmaslik kerak, vahimaga ham tushmaslik kerak. Buni balki hamma bir bo'lib bir tadbir bilan tadabbur bilan buni bartaraf qilishlikka harakat qilishimiz kerak. Ba'zi bir insonlar borki, buni bir bartaraf qilishlik, bunga tadbir bilan bir fikr bildirishni o'rniga mishmishlarni tarqatayotgan, yolg'on xabar tarqatayotganlar ham yo'q emas. Lekin bu asli shariatimizda gunoh ekanligini bilib qo'yishimiz kerak. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, mana shu yolg'ondan xabar tarqatish ham yolg'onchilikka kiradi. Payg'ambarimiz aytdilar, "Kazzobul ummati" dedilar. Yolg'onchi meni ummatim emas deydilar. Demak, hammalarimiz nihoyatda ehtiyot bo'lishligimiz kerakki, yana bir hadis shariflarda keladi. Shaytonda bir jamoasi borki, ularning nomi Valhon degan bo'ladi. Ular aynan insonlarning ichida yuradi, mishmish, yolg'ondan xabar, yolg'ondan mishmishlar qarshilik uchun. Demak, ehtiyot bo'lishligimiz kerakki, shu shaytonning amrini, buyrug'ini qilib qolmasligimiz kerak. Shaytonning amrini, buyrug'ini qilib Rahmon Allohga osiy bo'lib qolmasligimiz kerak. Shuning uchun bundan nihoyatda ehtiyot bo'lishligimiz kerak. Bu narsani hammamiz birgalikda Allohdan so'rab, duo xoyir bilan, poklik bilan bir hammalarimiz bir bo'lib harakat qilsak, inshaalloh bu kasalliklarni yurtimizdan tezda bartaraf qilamiz inshaalloh.